Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Bitta sifatiga e'tibor berasizlar. Hop, mini traktorimiz har doimgidek Dovon Optimda yangilik qilishdan charchamaymiz. Hop, bu mini traktorimiz ko'rib turganlaringizdek Saraka motor 192 17 ta ot kuchiga ega bo'lib, 1 soatiga 1 litr расход qilib beradi. Yerga solganda, agar тиход holatda yarimta 600 gramm расход qiladi. Hop, bu mini traktorimiz zavod bilan kalit orqali bemalol mana bitta bir bosishda уже bemalol zavod oladi. Akkumulyatorlar juda katta, Damazniki mana. Hop, плюс zavod orqali ham bemalol bir tortsangiz harakatlanadi. Hop, ballonlarga keladigan bo'lsak, ballonlar ko'rib turibsizlar, juda katta. 500 ga 12 dan to'rov ballon. Eng qizig'i, hurmatli obunachilar, oldi, orqa to'rovi tortadi. Xohlasanglar oldini ishlatasizlar, xohlasanglar orqa, orqa oldi bemalol tortadi. Botib qoldi, tiqilib qoldi degan narsa bo'lmaydi. Bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Orqalariga chizel, плуг, nima xohlasanglar o'rnatsanglar bo'ladi mana bemalol. Hop, frezalari to'rttalik bo'ladi. Orqaga ikkita, oldiga ikkita freza, to'rt qatorda frezasi bo'ladi komplektida. Плюс temir balon orqasiga bo'ladi. Hurmatli obunachilar, плуг ini ham ichida qo'shib beramiz. Hop, kimga shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol qilib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qo'ldan kelgancha чётко narxlarda yetkazib beramiz. Bemalol sifatiga juda e'tibor berib borasizlar. Texnikamiz.